Beyeke, Jahongir Otajonov keldi. Ye, hafız, kelen, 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 kelen. Assalomu alaykum, Beyeke, assalomu alaykum. Bu keldim deb xabaram berib qo'ymaysiz. Axir siz bilan begona emasdik, aka-ukachiligimiz bor edi, a? Endi aeroportdan tushganimdan birdan sizni yoningizga kelmoqchi edim, lekin milliy xavfsizlik ushlabda qattiq tiqib qo'ydi-da. Kelganingizni bilganda uchib borardim. Bilaman, bilaman. Hafiz, endi bir erkakchasiga gaplashib olsak. Shu mana shu bilan gaplashib olgan kelgandim-da bu yerga jonim. O'tgan kuni Damashqda 4 kishi meni ushlab olib ketdi. Hamma sizni qilgan deb aytyapti. Siz qilgan ekansiz shuni. Meni zarracha aybim yo'q. Siz bo'lmasangiz boshqa kim bo'lishi mumkin? Siz kimgadir yoqmay qolgansiz. Shuning uchun jallodni biz oramizdan emas, o'sha Haliho bir-biriga surma ichirib, ovozini bo'g'ib qo'yadigan otarchilaringiz orasidan qidiring. O'zingizni bitta ashulangiz bor-ku. Haligi nima aydi? O'ynamasin. Yo'q, beka, mana bunday. O'ynasin, o'ynasin. Yigitlar, yo'g'ilmasin. Oksimasin, oksimasin. Oksimasin. Tirichilik nima bo'lyapti? Endi tirichilik beka jonim qattiqdan bo'lardi. Sochog'on, sochog'on. To'ychilardan bo'lyapti-da, to'ychilardan nima tirichilik bo'lyapti beka jonim? Ha. To'g'ri. Lekin to'yni ham to'yi bor uka. Har kim aytgan to'yga boraversangiz obro'ingiz qolmaydi. Siz endi zo'r ashulachi bo'lishingiz kerak. O'zim ham bilaman, beka jonim, men oddiy xalq to'yiga bormayman. Faqat boylarning to'yiga boraman. 5000, 10000lab beraytin. Sigirchilar to'yiga boraman faqat. Televideniye. Har kuni siz ashulangizni beradi. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Ha, yaxshi gap, beka, lekin bu qarzni qanday uzaman? Sizga qul bo'lishim kerakmi keyin? Sendan durustroq qulam chiqmaydi, akasi. Sen ashulangni bilsang bas. Boshqa ishlarga tumshug'ingni suqmagin. Nima deganingiz bu, beka jon? Men prezident bo'lmoqchiman. O'zbekistonni prezidenti bo'lmoqchiman, tushundingizmi? Ovozingni o'chir. Nimaga? Faqat tepadagilar prezident bo'lish kerakmi? Bizga o'xshagan odamlar prezident bo'lsa, xalq qiynalib ketdi-ku. Xalqni biz ko'taraylik. Haddingdan oshma, bola. Bu yo'lda yurib kelganligini hammasini unutgin. Endi nima ketdi elda? Kim xohlasa o'zining nomzodini prezidentlikka qo'ya oladi. Xohlasa gadoy bo'lsin, xohlasa bo'lmish bo'lsin. Atrofingda kimlar bor? Bishim yo'q, beka jonim, faqat bitta o'zim manmi? O, bola. Menga arslik qilmagin, xo'pmi? Ey, beka jonim, kelib-kelib sizga arslik qilamanmi? Hech kim yo'q yonimda. Men bilan mush uchichkani o'ynama. Sallamani uchun. Chivin sallam. Xo'p, bo'ldi, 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 bo'ldi. Aytaman, beka jonim, aytaman, aytaman. Atrofingdagilar kim? Bo'ldi, mana qarang, beka. Baqay tog'asi o'zining, keyin Shahzod degan bachcha, keyin Yusuf degan bachcha, keyin yana o'zini baqay tog'asi, shular bo'ldi atrofimda, boshqa hech kim yo'q. Yo'qot hammasini. Tushundingmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bekajon, yo'q qilaman. Qasam ich. Qasam ichaman. Agar aldasam, baqay tog'a bo'lib qolay. Endi bor. Boraver. Xo'p, bekajon, yaxshi qoling. Bari bir prezident bo'laman.